Assalomu alaykum. Bugun 18-dekabr 2021-yil. Mana madrasa ham to'liq remontdan chiqdi. Endi atrofiga o'tildi, remont qilish boshlandi. Mana bu yerda bitta e'lon yopishtirilibdi. Ya'ni Denov tuman markazidan o'tuvchi Nozim Mirzayev va Al-Buxoriy ko'chasini rekonstruksiya qilish, ya'ni plan. Ana shunaqa bo'ladi deb yozilgan, lekin ko'ring. Bo'lishi mumkinmi ekan shunaqa? Uch qavatli yo'l. Zo'r bo'lardi. Bo'lsa. Buni vaqt ko'rsatadi. Hozircha mana shunaqa ko'rinishda turibdi. Bir taraf kovlandi, ikkinchi taraf ochiq. Endi asfalt qilinadi, mana shu tayyorgarlik boshlangan. Shunaqa.